yiringli mastit boshlanibdi. Assalomu alaykum, hurmatli chorvaga ishqiboz akalar. Bu Galishten sigrimizda yiringli mastit kasalligi boshlangan. Mastit kasalligi asosan chala sog'ish natijasida kelib chiqadi. Endi bu sigrimizda davolashni boshlaymiz. Zararlangan sutni tashqariga chiqarib yuboramiz. Fizrastvor bilan yelinni yuvamiz. Endi sigirimizni yeliniga mastisandan 20 mg jo'natamiz. Hayvonni tinchlantirish uchun kofeindan 10 mg qilamiz. Hayvondagi og'riqni qoldirish uchun va antibiotiklarni ta'sirini kuchaytirish uchun Fullnex preparatidan 10 mg dan qilamiz. Yelindagi stafilokok va streptokok bakteriyalarini faoliyatini to'xtatish uchun Perfasept antibiotikidan foydalanamiz. Hayvonning ishtahasini ochish uchun kompleks vitamin amiokondan 15 mg qilamiz va qo'shimcha vitamin C askarbinkadan 10 mg qilamiz. Mana molimizga bugungi lichinasini qilib bo'ldik. Bu videoni mog'li mastit bo'lib, nima qilishni bilmay yurgan akalarga jo'natib qo'yishni unutmang va albatta like bosing.